judayam bo'layotgan narsa. Hurmatli obunachilar, kim nechki lo beradi mana shu qo'chqorimizga? Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Janavor xushyor bo'ling. Maqvat ekan. Ha, baquvat. Biz ya'ni tarozisini ko'ramiz qo'chqorimizni. Janavor xushyor bo'lasiz. 60 kiloni urib qo'yadi shekillida. Nohonasi. 61 kilo. Canavar. Hurmatli obunachilar, 61 kilo çıktı mana şu qo'zi qo'chqorimiz. Kichiroqidan so'raganlarga mana kichiroqini 1 kilosini ham ko'rib qo'yamiz, xudo xolasa. Har bir insonda o'z orzusi bor. Yaxshi niyatda uy-joy qilaman deydi. Yaxshi niyatda to'y qilaman deydi. Yaxshi niyatda mashina olaman deydi. Bu orzuga yetish uchun nima qilish kerak? Qo'y boqish kerak, chorva boqish kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Asilbek us kanali ashaddi muxlislari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexlo oldiga yetib keldik azizlar. Ya'ni ko'rib turganlaringdek 9-10 oylik qo'zi qo'chqorlarimizni tozasidan bo'lsa Asilbek yaxshi niyatda boqar edi degan aka-ukalarimiz ham oramizda yo'q emas. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni narx-navolari, yeb ichishlari qanday, shular haqida sizlarga to'liq va chiroyli qilib ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman azizlar. Agarda siz bizni kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borayotgan mana shunday chiroyli va ma'lumotli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz video roligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexlo oldiga kelib, yoki mana shu ekraningizdagi nomerlarga, pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mana shu qo'ylarimizni o'z egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Xudo xolasa, qo'ylarimizni holatini ko'rib turibsizlar, idealniy darajadagi tikidum va qo'ying bormi desa bor deydigan, xohlasangiz naslga boqing, xohlasangiz go'sht yo'nalishida boqing. Xudo xohlasa mana shu qo'ylarimizdan biz O'zbekistonimizda hurmatli obunachilar kamida 65% 70%gadir go'sht berayotgan qo'ylarimizdan, ya'ni 180 kilo 200 kilogadir bo'ladigan holatdagi qo'zi qo'chqorlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Xudo xohlasa mana shu videoda hozir qo'ylarimizni birma-bir tarozilarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Ya'ni musofirda turib bizni kuzatayotgan ukalarimiz qulayroq holatiga qarab turib narxini pichishadi degan maqsadda mana shu tarozilarni ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz azizlar. Bo'lmasam birma-bir bir taroziga qo'yamiz. Baqa haydoringda. Janavorlar, qaranglar hurmatli obunachilar. Tirsilladi like bosadiganlardan keyin. Xudo xohlasa qiziqqanlar bosamiz. Mana shunday qo'yoqlari yurgan aka-ukalarimizga, chorva guruhlariga, qo'y ishqibozlariga yuborib qo'ysalaring, juda ham xursand bo'lardik. Sababi sizning ham xonadoningizda tez kunlarda mana shunday toza qonli qo'ylardan eng kamida 1000-2000 ta boqishli nasib qilsin deb qolamiz. Taroziga nol qildingizmi aka? Chiqing. Xo'p, hozir o'z avtomatik tara chiqib ketadi. Nol bo'ldi mana. Chunki 70 kilo ekansiz-da. Xo'p, ash bitta o'sha mashina o'shanchi. Shunday duch kelganini ayoqlar sekin ehtiyot bo'ling. Hurmatli obunachilar, mana shu qo'chqorimizni hozir mana tortamiz, ya'ni tarozisini ko'ramiz qo'chqorimizni. Janavor xushyor bo'lasiz. 56 kilo. Hurmatli obunachilar, mana shu qo'zi qo'chqorimiz 56 kilo keldi. Yana bir tortaveramiz taroziga. Mashina ham shu mana mashq qashqani. O'sha 50 kiloni tevasidagi oldi 60 kiloliklari ham bo'lishi kerak ichida. Endi xudo xolasi hozir ko'ramiz. 54 kilogram. 54 kilo hurmatli obunachilar, mana shu qo'zimiz o'sha 54-55. Mashq qo'chqorimiz ham o'sha 50-chi. Mashina ham sho'rinchi bir topaylikchi. Kichiroqidan so'raganlarga mana kichiroqini bir kilosini ham ko'rib qo'yamiz xudo xolasa. 49 kilo. 49 plus hurmatli obunachilar, eng kichiroq varianti 49 kilo.
Maşina mı alayım ki maşkul bu canavar dümbasına karayla. İki yaşar koç harup yetişti canavar. Güdeyim böyle canavar. Hürmetli abunatçılar kim ne içki la verandı maşkul koç harımız ki. Komentariyde fikirlerini yazıp kaldırırlar. Canavar kuşar bunu. Makuat eken. He makuat. Kuşar bunu. Oruz makuat. 60 kiloda vurup koyardı şekilliydi. Nohanesi. 61 kilo canavar. Hurmatli obunachilar 61 kilo çıktı mana shu qo'zi qo'chqorimiz. Like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa sizning ham mana shu xonadoningizdan shunday qo'ylar nasib qilsin deb qolamiz. Hurmatli obunachilar, gazini bosamiz, kommentariyda yozamiz. Xudo xolasa 5-oktyabr kuni biz bonus ajratganmiz, ya'ni obunachilarimiz tomonidan mana bonusli qo'chqorimiz ham shu yerda. Xudo xolasa mana shu qo'yni siz ham egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Xudo xolasa ko'rdilaring, eng kami 50 kilodan 60 kiloga da bo'lgan holatdagi qo'zi qo'chqorlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Qiziqqanlarga xudo xolasa ekraningizdagi raqamlar 24 soat davomida aloqaga tayyor. Agarda siz bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali ham bog'lanib, mana shu qo'ylarni olishlaring mumkin xudo xolasa. O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bor. Endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga qo'yuq uyi suyug'i, ariq uyi suyimizni optimga narx aytamiz. Kuni kecha ham video chiqargan edim, to'g'risicha agnashmovchilik bo'ldi. Shuning uchun sizlardan ming bor uzr so'rayman. 2 million 650 ming so'mdan optimga, ya'ni 35 bosh, hammasi qo'chqor. Qiziqqanlarga 2 million 650 mingdan tushib ham beriladi agar hammasini oladigan bo'lsalaring. Agar ichidan tanlab oladigan bo'lsalaring, uni holatiga qarab turib kelishlar. Sababi kichikrog'ini olsangiz kichikroq narxda, kattasini oladigan bo'lsangiz kattaroq narxda xudo xolasa qilib beramiz. Dastavkalarimiz 5 tadan oshig'i vodiy bo'yicha bepul, 10 tadan oshig'i O'zbekistonning barcha hududlariga bepul tarzda yetkazib kelib beramiz azizlar. Yeb ichishlariga garantiyalar beriladi, bir hafta sinab ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol 3 oy 4 oyda tayyor qilib semirtirib qo'yaman degan akalarimizga mana shu videoni yuborib qo'ysalaring biz juda ham xursand bo'lardik do'stlar. Do'stlar shoshilamiz, ekraningizda raqamlar 24 soat siz bilan aloqaga tayyor. Mana shunday 2 yashar qo'chqorni damini beradigan qo'zi boqaman degan akalarimizga mana shu videoni yuborib qo'yinglar. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek o'z kanal admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlarni chorvasiga doimo barakat tilaymiz azizlar. Omon bo'ling azizlar.